Assalomu alaykum do'stlar, hamma zo'rmi charchamasdan. Do'stlar, mana shu Bing X to'g'risida bo'ladi bugungi videoroligimiz. Chunki bu kashulokni ochishimizdan maqsad bizga nima kerak? Biz Hamster Combat'dan ishlagan pullarimizni mana shu Bing X kashulogiga chiqarishimizga to'g'ri keladi ekan. Shuning uchun do'stlar, bu Bing X kashulogini sirrazi Play Marketdan sketch qilib olamiz va albatta ro'yxatdan o'tib verifikatsiya qilib hammasini to'g'rilab qo'yamiz do'stlar. Shtobe Hamster Combat'dan pul chiqarishda bizga problema bo'lmasligi uchun do'stlar. Hamster Combat ham yaqin kunlarda xudo xolasa kam qoldi menimcha listingga chiqsa tamom do'stlar. Shu kashulokka chiqarilishi kutilmoqda ekan. Shuning uchun bu kashulokni ochib to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Hozir men qanday ochish kerak, qanday ro'yxatdan o'tish kerak, juda hammasini ma'lumot beraman do'stlar. O'zingizlar bilasizlar, u yog'ini nima qilishdi? Like, podpiska, poddeshkada bo'lib tursizlar bo'ldi jigarlar. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun harakat qilyapmiz jigarlar. Xo'p, endi bu kashulokni men silkasini ham qoldiraman topolmaganlar uchun. Xohlasanglar silka bo'yicha kiringlar, xohlasanglar Play Marketga kirib do'stlar, mana Play Marketga shunday kiramiz, mana yerga shunday Bing X deb yozsanglar shunday birinchi olib chiqib beradi. Keyin kiramiz do'stlar. Kirganimizda mana shunaqa narsalar chiqadi bizda. Keyin biz albatta mana White degan yozuv ustiga bosamiz. Eng balandida registratsiya degan joy bor do'stlar. O'sha registratsiya degan joyga bossak, bizda mana bunaqa ekran chiqadi. Bu yerda biz nima qilishimiz kerak? Birinchisiga elektron pochta, ikkinchisiga parol yozamiz. Parolda esingizlardan chiqmasin, 8 tadan kam bo'lmasin, faqat sonlar bilan lotincha harflarni aralashtirib yozinglar. Xo'p, 3-navbatda biz nima qilishimiz kerak? Mana yerda referalni kod degan yozuv bor do'stlar. O'sha referalni kod degan joyga biz kirishimiz kerak. Va albatta bu yerga birinchisiga biz yozishimiz kerak do'stlar. Men referalni kodimni o'zimnikini qoldiraman va albatta mana shu referalni kodni yozib, sizlar mana bu registratsiya degan yozuv ustiga bosib ro'yxatdan o'tasizlar. Ro'yxatdan o'tib olgandan keyin mana bu White degan joyga kirib, elektron pochtamizni terib, parolni terib kirib ketsak bo'ladi. Hozir men o'zim akkauntimga kiraman va videoni davom ettiraman. Mana do'stlar, men o'zimning kashulogimga kirib oldim. Endi bu yerda biz birinchi navbatda mana bu eng pastda aktiv degan joyga bosamiz ekan. Undan keyin mana bu yerda привязать qilyapti dokumentlar deyapti. O'sha joyga kiramiz va undan keyin bu yerda Google Authenticator va parol для средств deyapti. Mana shu Google Authenticatsiya degan joyga kiramiz va bu narsani biz birinchi navbatda sketch приложение deyapti. Oldin birinchi navbatda shuni sketch qilib olishimiz kerak ekan. Mana yerda sketch degan yozuv bor. O'shani ustiga bossak, bizda avtomatik Google ga olib kiradi va bu yerda biz xohlasak yozishimiz ham mumkin. Mana Google Authenticator deb yozsanglar o'zi chiqadi. Menda ustanot qilingan, hammasi tayyor. Короче, nima qilib bo'lgandan keyin, undan keyin esa do'stlar, ikkinchisi, ya'ni daleni bosamiz. Daleni bosganimizda bu yerda откройте установление Google Authenticator, нажмите плюс, правом нижний угол выберите вывести ключ, настройка, введите имя, аккаунт, Bing X ключ deyapti. Ko'ryapsizlarmi? Mana shu yerda hammasini yozib qo'yibdi. Google Authenticatorning ichiga kirib nima qilish kerak? Короче, shunaqa bo'lgandan keyin daleni bosamiz. Выключить Google Authenticator. После успешного добавления вы получите действительно 6 значений код подтверждения, видите код подтверждения в поле ввод deyapti. Короче, вводga netchi do'stlar. В срок указания в коде подтверждения deyapti. Короче, mana shunaqa narsalarda endi elektron pochtamizga SMS keladi, mana shu yerda yozamiz. Polchitni bossak SMS keladi, kodni yozamiz. Keyin telefon nomerimizga, mana polchitni bossak telefon nomerimizga kod keladi, mana shu yerga yozamiz. Undan keyin Google Authenticator'dagi kodni mana shu yerga yozib, hammasini podключить qilamiz, keyin verifikatsiya bo'ladi do'stlar. Короче, xuddi shunday nima qilishimiz kerak, настройка qilib olishimiz kerak. Hali o'zim ham qilganman, endi qilaman do'stlar. Endi barcha ma'lumotlarga ega bo'ldik deb o'ylayman. Agar Hamster Combat to'g'risidagi videorolikni ko'rmaganlar bo'lsa, mana kanalimda turibdi. Video degan joyga o'tsanglar, mana bu Hamster Combat ekranni bosib sarmoyasi pul ishlash. Bu birinchi videoroligim 10,000 prosmotr bo'libdi 3 kunda. Так что mana bu kechagi videorolik Hamster Combat to'g'risida qolgan ma'lumotlarni aytganman do'stlar. To'g'ri, kamchiliklari bor, lekin oldindan uzr do'stlar. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Hammaga omad do'stlar, kanalga obuna bo'lamiz, podpiska qilamiz, like bosamiz do'stlar, poddeshkada bo'lamiz. Albatta sizlar uchun Dakansa boramiz, xudo xolasa do'stlar. Hammasi zo'r bo'ladi.